Siz ichib qotib qolsangiz hamma narsani eslaysiz. Men Kecha sizni miyam, juda ham yaxshi bilaman. kecha miyam o'chib qopti endi. Bo'ladi endi yigitchilikda. Nima endi shunga aza tutib, katta bir narsa bo'lgandek. Siz yigitchiligingiz qoptimi endi? Menga qarang. Agar o'sha Rayhonni yaxshi ko'rsangiz, uylaning. Men Madina bilan Barnoni olib chiqib ketaman. Bemalol o'zim boqa olayman. Buni juda ham yaxshi bilasiz. Bu erlik bo'lish faqat boqish hisoblanadimi? Ha? O'zing boqa olaysan? Madinani beramanmi senga? 5 yil qatta eding. Yodgor ketgandagi nimaga ichdingiz deysan? 5 yil katta qilgan meni bolamni olib qo'ydi. Men hozir ikki qo'llab Madinani senga berib yuboramanmi? Kelishib olarmish. Men agar u kimdir sevganimda 5 yil ichida uylanib olgan bo'lardim. Sendan bir marta bo'lsa ham so'radim, 5 yil ichida qatta nima qilgansan, kim bilansan deb gumon qilganim yo'q-ku. Meni juda ham yaxshi bilasiz. Men sizga hamma narsani aytib berdim. Ha, men ham senga aytayapman-ku hammasini. Ishonmayapsan-ku. Meni ham ishonmaslikka haqqim bormidi?